Ular ko'p bizda olamizda ham bor. Endi istima chiqqanda birinchi paratsetamol ichasiz. Lekin bu antibiotiklarni sizga ko'rsatma bormi yo'qmi qilish kerak. Buni albatta terapevt yoki dori vrach buni sizga aniqlab berib aytadi. Ya'ni bitta unaqa narsa yo'q shu antibiotikni istima chiqdimi sizga antibiotik ichishlik degan. Dadam 5 marta yurak xuruji o'tkazdilar, virus bo'ldi, vaksina xavfli emasmi? Bu haqda albatta mana shu xavfli yoki xavfsiz emasligini siz birinchi navbatda shunda dedi doimiy ravishda kuzatadigan kardiolog yoki bo'lmasam terapevtdan so'rashingiz kerak. U uni organizmda nima ketayotganini biladi. Lekin agar bu yerda protipokazaniya bo'lmasa, buni birorta zarar yo'q. Sahrga zarari bormi? Sahrga zarari yo'q, albatta buni qissa bo'ladi. Assalomu alaykum, suhbatdan o'jada joy bo'lyapti. Ayollar armiyasidan hech kim yo'q. Ayollar armiyasi chetga yo'qolib ketishdi. Hozir ayollar armiyasi oxirgi paytlarda bu yerda juda bir interesni ayollar paydo bo'lib qoyatganda bir kelishdi-da napadat qilishdi, qaradiki bo'lmadi. Men ularga tabletka aytmadim. Ana ular keyin ketishdi. O'shaning uchun ayollar armiyasi agar bo'ladigan bo'lsa, aytib qo'yinglar, biz chetdamiz. Doktorda bir hali negativ gaplaringizni yozib qo'ysalaring, men albatta nima qilaman. Ayollar armiyasi deganda bularga yoqqan ko'plar nima uchun ayollar armiyasi? Ayollar armiyasi bir xilgi boshqa tabletka aytadigan, o'zlari uyda o'tirishadi, ertadan kechgacha shu haqda aytmoqchi edim. Ya'ni ertadan kechgacha uyda o'tirishadi, keyin ku uyda o'tirganda ham YouTube'da ko'rishadi. YouTube'da kim unga qanaqa tabletka nazarchat qildi? Aytadigan, bitseling oling, nimaga Margansovkaga o'tiring, fonarik qo'ying, rastorobshani iching, jigarni uy sharoitida tozalang, desa keyin ular ertadan kechgacha hammasini bitta varaq qilib yozib olishadi. Mana shunday mana bugun men qilganimdek, tayyorgarlik ko'rganimdek, bitta varaq qilib yozishadi. Keyin kechqurun uylariga nimasiga telefon qiladi eriga. Eriga telefon qilib aytadiki, xo'jayin, mana bugun rosa katta men konsultatsiya o'tkazdi telefon orqali, lekin meni nimamni bilmasa ham, ahvolimni bilmasa ham, balki men yaqinda вообще pachag'im chiqar, lekin mana shu dorilarni obязательно olib keling. Aytadi, nima desa hammangizga hammasini yozib qo'ydim deydi. U eri keyin kechqurun aptekadan dorilarni olib keladi, keyin ichib uxlab yotadi mazza qilib. Ana shu vaqtda agar eri esdan chiqib qolgan bo'lsa, olib kelmaslik, dorilarni olib kelishlik. Kim meni saytimga kirib men bilan urushadi. Nimaga sen u betda menga dori yozmayapsan? Nimaga etda dori yozishyapti? Nimaga men Margansovkaga o'tirmasligim kerak? Eri olib kel, eringizni so'king. Meni nima qilasiz so'kib? Eri sizga Margansovka olib kelmagan, eri sizga aytgan jigaringizni u sharoitda davolatmagan, ichiglaringizni u sharoitda bir haligi go'rdi bola atala patalar bilan tozalatmagan, o'shaning uchun menda ayb emas, ayb eringizda. Eringizga aytingki, esdan chiqmasdan siz ko'rgan mana shu yerda har bitta ko'rgan dorilaringizni bittama bitta, ayniqsa Margansovka esdan chiqmasin, Margansovkaga o'tiring, haligi nimalar ko'l qilib o'tirib oling, ko'l qilib sistitga zo'r yordam berar ekan, o'sha odamlar qiyapti shunday qilib, o'shaning uchun ana shu ayollar armiyasi, ana shu ayollar, ana shulardan ular. Endi men bunaqa qilolmaymanda, men kasallar keldi, mana bugun kelgan kasal bemor u sistit kasalligi bo'lgan, bu yerda bir nechta muammolar bor, uyda bakteriyalarni topdik, dorilarni yozdim, analizaga qaradim, xursand davolandi, men xursand, shu men analizaga qarab lechini yozdim. Bu degani men olma keldim, men pul ishladim degani emas, men kasalni oldin ko'rdim, aniqladim, muammosini ko'rdim, bitta chunki o'sha achishlik bo'lsa, muammo bo'lsa, bunday ekrandan turib, telefondan turib Margansovkaga o'tiring, mana bu antibiotikni iching deb bo'lmaydi. Oldin bak passiv qilish kerak, analizlarni olib tekshirish kerak. O'shaning uchun ayollar armiyasi hozir bizda yo'q, xudoga shukur. Ular qachon bo'ladi? Qachonki erlari aptekadan mana shu dorilarni olib kelmasa, ya'ni esdan chiqarib qolgan bo'lsa. O'shaning uchun mana vaksina haqida ham gapiribdi, побочный действия bo'lmadi, ertangidan ham shunday bo'ladi. Mana juda yaxshi mana sizga bo'libdi, mana marhaba Qudratova, lekin bu ayollar armiyasidan emas. Bu kishi mana bilyapti побочный effekt haqida, lekin ayollar armiyasi bo'lsa albatta biz bu yerda ularga nima deyamiz, nima deymiz. Mana cho'rni timin, masla cho'rni timin men yaqinda rekomendovat qilaman, buni ichsalaring bo'ladi. Yaqinda bizni nimamiz ochiladi, ko'rasizlar. Masla o'zim ham ichyapman, mana juda shirin. Armiyasiga shunaqa cho'rni timin qilsam, erlaringga aytsalaring olib kelib beradi, adresini aytamiz, mayli. Hammalaring sog' bo'linglar. Mana kimdir aytibki, Abu Masardinov jiddiyroq bo'lib, mayli, rahmat.
siz aytganingiz uchun sizni aytganingizda qilamiz. Shu narsa kutib o'tirdim, shu bola menga aytsin, men shu aytganini qil deb. Ya'ni nima desiz ekanki, shu sizni aytganingizni bajo qildirsam, jiddiy bo'laman, rahmat. Xo'p, sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Bugungi bizni o'ylaymanki, video lavhamiz o'z nihoyasiga yetdi va albatta like va